Hünərvən Hikoya Avtori Tursun Kerim Qarchuk Ko'nala Hünərvən öz öyünün işığı işinanmaydı deb to'g'ri aytibdi-kan. O'ylimizning qo'sh qanotli darvozasining bir qanotini yasab qo'yganingizga 20 yil bo'lay deb qoldi. Yana bir qanoti yasilib, darvoza o'ri bo'lib iskati kirgicha yana qancha ketakin, hech bilmadim. deb qo'yatdi opam. O'ylimizning qo'sh qanotli darvozasi to'g'risida gap teshilib qolganda dadamga qoyib. Vay, nimaga aldiraytding xotin? Darvozamizdan bo'ri kirib, seni yeb ketmaydi, ansirma. Hojatmanlarning ishini oqsitishga hargiz bo'lmaydi. Boshqalarga lavzi qilgan ish Hünərvən uchun eng ulug'dir. Dadam opamning qoyishlariga ana shundoq astoydillik bilan inkos qaytirib qo'yib, chiqib ketib, o'zining hunarini qiladi. Dadam otimiras kasbiga varislik qilgan usti yog'ochchi bo'lib, mahallamizdagi, hatto nahiyamizdagi ko'p sonliq oilaliklar qo'rosining shikdirisi, darvozasi, shundaqla cho'ng kichik tangna, shera, oshtaxta, nantaxta, cho'k sog'uch qatorliq turmush aslalardan tortib, o'rg'oq, katman sepi, ora, gurjaq qatorliq dehqonchilik saymonlargacha faslning o'zgarishi ham yurtdoshlarning turmush ehtiyojiga moslashtirib yasab, xelili dong chiqargan edi. Dadam hünərvənlərə xas əxlaqı, yasıgan məhsulotlarning siliq, puxta, ko'rkamligi, hünər jabduqlarını ishiltishdagi editliq ham alohida e'tiborlashlari bilan xalq ichida teg'imi hurmatga sazovor edi. Men dadamning apchil qo'lida o'zining rolini qaltis namoyon qilib kelayotgan, saplari paqirab turadigan kaka. Bolqining ko'p urilishidan üstü magma oqmisidek bo'lib ketgan iskina, tig'i o'tkir, tutqushlari paqirab turadigan randa, tishlari sal upirgan bo'lsa-mu, yanala o'tkirligidan qolmagan cho'ng kichkara, ombur bilan bir gavda qilib yasalgan bolqa, qorgul sharnisiga chelangan g'altaklik tanab, metr qatorliq asboblarning ratlik, tiziqliq turgan yeri kelib, zapchaslarni sanab boqatdim. Uni buni so'raydim. Biroq qo'limga elib o'ynamaydim, dasimaydim. Asboblardan qat'iy otlab o'tmaydim. Chunki dadamning hunarini ulug'lash, uskuna jabduqlarni e'tiborlash, xorlamaslik to'g'risida qilgan nasihatlari har vaqt quloq tubimda jaranglab turadi. Ammo dadam og'riqchan edi. Doim yo'tiladi. Ba'zida uzoqdan uzoq yo'tilib, chiroyi esilib, jigarrang bo'lib qiynalib ketadi. Shundaq chog'larda dadamga yig'lamsirab qarab turmoqdan boshqa choram yo'q edi. Adam akamla o'qishga ketgan. Ukam texi kichik bo'g'achqa, dadamga hamra bo'g'ach yo'tilib, qiqilib turib qilayotgan yog'ochchilik hunariga erismanlik bilan qarab to'ymaydim. Ba'zida randi silib tayyor qilgan yog'ochlarga bulung, ko'paytish belgisi, tuz siziqlarni sizib bo'lib, yopiloq qerindishini Manchester do'ppisiga qistirganda, qerindosh do'ppisini ko'tarib yetib, sinayan qilib yetadi-da, quliqining ustiga chiqib oladi. Bundaq chog'larda qoqoqlab ko'lib ketadi. Dadam bo'lsa, xush bo'p ketkinni, sana bo'p berdi, deb erkiltib ketadi. Dadam yo'tilib, qiynalib yurib, o'ylimizning qo'sh qanotli darvozasining yana bir qanotini yasab, darvozamizni to'liq qurashtirib putkizdi. O'tkir apchiltiq, bislar kang tor iskinalar, yenik bolqilar bilan tujubilab, qiyib chiqarilgan o'yma naqshlar, ustiga o'rnatilgan ko'rkam ko'znaklar, to'rt burjikiga ustuliq bilan qiqilgan shinalar, tabiiy hosil qilgan o'zgacha shakl, darvozasining cho'ng gavdasidagi
siliq randi silingan taqtayning u yer bu yerlarda paqirib turgan cho'ng kichik chambarsimon qadoqlar. Tömürçü ustiga maxsus bo'yritib yastilgan ko'pturma taglik halqalar bu qo'sh qanotliq darvozaga boshqacha so'lab, o'zgicha iskat ham bir xil xoslik ato qilgan edi. Mahallimizdan o'tganlar ko'rkam, hayvatlik bu darvozamizga suyunish, qoyil bo'lish tuyg'usida bir hazo qarab o'tgandan keyin yo'liga ma'atdi. Bir kuni mahallimizdagi ziyoli kishi uyimizga kelib, dadam bilan uzoqqa mondashdi. Darvoza oldiga chiqib, u yer bu yerlarni ko'zitib turib fikrlashgandan keyin ketib qoldi. Dadamdan bildikki, u kishi cho'ng kichikligi, nusxasi, materiali bizninkiga o'xshash qilib darvoza yasatmoqchi bo'pti. Ham yaqinda o'tkazmoqchi bo'lgan marikasidan burun putkizib berishni bakla topilab turibdi. Salomatligingiz toza yaxshi emas, dadisi. Besib ishlayolmaysiz. Bizninkiga o'xshash qilib yasashga hozirgi ahvolingiz, jismoniy quvvatingiz toza yor bermaydi. Endi ish qabul qilmay, obdan aram elib bir davolansangiz bo'ladi, dedi opam dadamning hozirgi salomatlik ahvolini bilgachga uningdan ansirab. O'zimning salomatlik ahvoli o'zimga ayon. Shundoq bo'lg'achqa u kishiga bu ishni qabul qilolmaydiganligimni, hozirgi ahvolimda bundoq darvozani yasashga qurbitimning yetmaydiganligini tafsili tushuntirdim. Biroq u kishi darvozangizga bakli ko'zim tushdi, menga cho'qim bir amal qilib bersiz deb yolvorib ching turib oldi. U kishi bolalarga bilim beradigan ilg'or ziyoli. Xijolatchilikda oxir amal qilib boqay dedim. Dedi dadam tatqinicha. Kesalchan dadamning ko'zlaridan, kayfiyatidan, sarg'ayib turgan chiroyidan bu ishning o'ziga xelili besim paydo qilganligini his qilib yetgan edim. Dadam atsila o ziyoli kishining uyiga berib, uyimizning darvozasining o'lchami bo'yicha ularning darvoza keshaklarining konkret o'rnini o'lchab bekitib qaytib keldida, qolgan ishlarga tutish qilishga boshladi. Lekin dadamning salomatligi kundan kunga nacharlashib bormoqda edi. Qattiq tutgan yo'talning oxiri chiqmay, demiz siqilib, nafsi qiyinlashib, asirginicha doqiyada uzoqdan uzoq o'ltirib ketadigan bo'lib qoldi. Dadam bir necha kun besib dori ichib, yo'tal sal qo'yib berganda yasab bo'lgan keshakni yeliq ziyolining uyiga opirib tikladi. To'shik teshadigan, qirib kirish turadigan, girachi maxlaydigan ishlarni tugatib qaytib keldi. Mana amdilikda ig'ir jismoniy emgak bosqichiga kelgan edi. Eng japoliq qo'l tutadigan ish, darvoza gavdasini chiqarish, o'ymachilik qatorliq murakkab ishlar qolgan edi. Lekin dadamning jismoniy quvvati kundan kunga ojizlab, bara ishdan qilayotqachqa, taxtaylarga randi silib seliqlash, ardash, to'shik teshib, jipslash mumkin bo'lmay qoldi. Biz dadamni unimig'iniga qarab turmay, doktorxonaga opirib, yana balnist yotqizib davolatdik. Dadamning kasalida xeli yaxshilanish bo'lganda qilganda uyga qaytirib chiqdik. Lekin opamning ko'zining doimli yashang'urab, qizirib, shishib qolganligini sezib qelyotdi.
Bir kuni atigandila dadam meni yeniga chaqirdi. Ham heliq ziyoli kishini uyga boshlab kelishimga buyurdi. Salomatlikim faqat yor bermay qoldi muallim. Darvozangizni deyishgan muhlatda putkizolmaydigandek qilaman. Uning ustiga siz marika qopdingiz. Men sizga lavzi qilganman, qilgan va'damga amal qilishim kerak. Aka, menmo hammani ko'rib turibdiman. Deyishgan bo'yicha putkizib beramadim deb hargiz xijolat bo'lma. Salomatlik muhim. Darvoza hozircha turib tursin. Oldirash yo'q, deb dadamni bazladi yeliq ziyoli kishi. Yo'q. Sizningmi mening fikrimga hurmat qilishingizni umid qilaman, uka. Dedi dadam men boshlab kelgan ziyoli kishiga astoydillik bilan asirab turib. Sizmi mening taklifimga ma'qulding, Hammaylar dadamga hayron bo'lib qarabla qoldik. Dadam hech bo'lmagandek mahalladagi qo'shnilarning yordamida muallimning unimig'iniga qaramay qo'sh qanotliq darvozamizni avoylab tushirib, ular harvisiga besib, ziyoli kishining darvozasi o'rniga qurashtirib berib qaytib keldi. Men hanqirtib, o'chiq qolgan darvozadan o'ylig'i kiribla, opamga esilib yig'lab ketdim. Dadam o'rin tutib yetib qoldi. Shu yotqancha 2 haftadan keyin biz bilan mangulik xo'shlashdi. Shu yili kuzda men to'liq sizni puturibla texnik ishchilar maktabiga o'qishga ketdim. 3 yillik o'qishimni tamomlab, neft ayirish zavodiga xizmatga tushdim. Tunji qitimliq muoshimni elibla yurtimga tuqqan yo'qlashga keldim. Qo'sh qanotliq darvozamizni ziyoli kishiga berib atgandan keyin darvozamizning bir qanot o'rnini maqlab etib, yana bir qanot eshikning o'rniga koni ishkimizni bekitib qo'ygan edik. Ming jafolarda o'qib xizmatga chiqqanligimdan bo'z kerak. Ishikdan kiribla kesal azobida qiynalib tursimi g'ayratiga elib, bolalarni jafoda qo'ymayman, o'qitaman deb bizni tirishib qatarib qo'shgan jafokash dadamning simosi ko'z oldimda paydo bo'lib, ko'nglim bo'sildi. O'zimni faqatla tutolmay qoldim. Mehribon opamga esilib, har qitim qilibmi bakrak yig'lab ketdim. Bu mening tunji maoshim, opa. Qabul qilgin. Dedim g'izodan keyin pul silingan konvertni opamga sunib, yig'lamsirab turib. Opamning ko'ngli yana bo'sildi. Sening qanday planing bor o'g'lim? Dedi opam xelidan keyin yoshlarni surtib turib. Mening boshqa planim yo'q, opa. Sening qanday o'ying bor? Sening qandaqli o'ying, planing bo'lsa, shuning uchun xarajat qilasan. Opam menga o'zining qanday planining borligini demadi. Bir necha kundan keyin meni bir yog'ochchilik do'koniga boshlab berib, shu do'konda ish qilayotgan o'ttir yosh hunarvan ustam bilan paranglashdi. Opamning hunarvan ustamga degan so'zlardan, bergan takliflardan
hammani tushundim. Xotirjam bo'ling ada. Ustam uchun ozroq ish qilib berish meningmi armanim edi. Opamning g'amkin ko'zlarining qizargan chanoqlarida lig'irlab turgan yoshlari, yog'ochchi ustamning samimiy muomalasi, keskin pozitsiyasidan keyin biroqli etilib chiqdi. Hunarvan ustam qo'sh qanotliq darvozaning o'lchimini bizning uydan oshkora holda nusxasini ziyoli kishining eshik oldidan xufiyona holda bittirdi. To'p-to'g'ri 2 hafta bo'lganda Hunarvan ustam qo'sh qanotliq darvozani uloq harvisiga besib akeldi. Opam biz 4 bola yog'ochchi ustam bilan billa ziyoli kishining uyiga bordik. Ular opamning so'zini anglab bo'lib, o'zlarining darvozasiga o'xshash mazmut yip-yangi darvozaga qarag'anicha bir hazo turib qoldi. Yog'ochchi ustam bizning yordamimizda dadam yasagan qo'sh qanotliq darvozani tushirib, yangi darvozani o'rnatib bo'lishiga ziyoli kishi ustamni yeniga chaqirib, asta haqini paranglashdi. Biz o'zimizning darvozasini uloq harvisiga besib manganda ziyoli kishi opamga pul tangladi. Opam rad qilgan edi. Ziyoli kishi samimiylik bilan tafsili qilib tushuncha berdi. Bu pulni olmasangiz bo'lmaydi ada. Bu Emin ustamning ishi. Shu chaqda ishlar boshqacha bo'lib qolg'achqa, qanday qilishimni bilmay, shaqqini texniklashtirmagan edim, dedi. Opam dadamning shaqqini so'rab olmaydigan, suyulmaydigan, hojatmanlarning baginiga qanoat qiladigan xarakterini obdan bilgachga, bu ishqimi ancha hayron qolmadi. Shundoq qilib, dadam qiynalib turib, ming bir japolarda yasigan qo'sh qanotliq darvozamizni qo'royimizga qayta o'rnatdik. Tuju bilib puxta yasalgan, rangi tabiiy ham o'zgacha. Turqi hayvatlik bu darvoza o'z xosligi bilan mahalla do'qmishiga, eshik oldimizga qaytadan boshqacha tus ato qildi. Darvoza gavdasidagi 2-3 dona chambarsimon siliq qadoqlar quyoshning oltin nurida chaqnab ko'zni qamashtiradi. Darvozamizning mazmut qo'sh qanoti xuddi dadamning bejirim g'ulashlardek kang echildi. Kang ozoda ho'yla opamning otash bag'ridek oldimga tashlanib turadi. Men avval dadamning suvodan terakdek bastiga esildim. Ondan opamning quyosh ko'shgan bag'riga tashlandim.